Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Biz yana bir obyektimiz Andijon Shahrixonda ekoniga yetkazdik. Shu obyektimiz haqidagi ma'lumotlarni hozir uyangiz bilan qisqacha intervyudan keyin boshlaymiz. Aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oqilbek, kimsiz? Ishimiz yo'qdi, rahmat aka. Bugunachalarimizga bir ma'lumot beravering. Bizdan oldin nechta ustani ishini ko'rdingiz, ishini sifatini ko'rib, siz arzonini emas, kачествosiga qarab ish yuritildi bu yerda hozir. Uzun zamonda prorab bo'lgan ekansiz. O'zimizning qurilish sohasiga aqlimiz yetganimiz uchun 5-6 ta ustani ishini ko'rdik. Shularning ichida sizning ishingiz bizga juda bir mamnun bo'lgani uchun siz bilan nima deydi, chiroyli gaplashdik. Mana ishingizni ham borib ko'rdik. Namanganga borib ko'rdik. Xudo xolasa zo'r, nima deydi, yoqdi. Yomon emas, chiroyli. Nima deydi, ko'nglimdagidan ham chiroyli qilib ishni bajardilar. Tepaga chiqib tekshirib oldingiz. Prorab bo'lganingiz ashadda bilindi. Hamma tomonini, misol uchun tepagacha chiqdik. Bir gap so'z yo'q. Shikoyatlarni boshqani vaqti zo'r, отлично. Bergan pulingizga rozi bo'ling. Yaxshi, zo'r. Intervyuda ozgina kamchiliklar bo'ldi akalar. Kamchiliklarga endi qaramaysizlar. Biz bloger emasmiz. Birinchi marta uyagasi bilan intervyu qilib, video qilyapmiz. Endi video qiziqroq bo'lsin deb uyagasini ham endi fikr qiziq bo'ladi albatta obunachilar uchun. Okammiz prorab bo'lgan ekanlar. Ishimizni tepalarga chiqib, ichlarni hamma joyini tekshirib oldilar. Xudo xolasa, okalar bilasizlar, biz reykalarni ham ayamasdan ishlatamiz. Ishimizni xudo xolasa sifati ham shunga yarasha chiroyli chiqadi. Okamiz bizdan oldin 3-4 ta ustalarning ishini ko'rganlar. Ishlar yoqmagan. Endi bizning ishimizni ham Namanganga borib ko'rib oldilar. Erinmasdan men aytaman doim klientlarga, kelib ishimizni ko'rib oling oldidan. Videoda ko'rgan bilan oldidan ko'rganingiz boshqa deyman. Okamiz mana borib erinmasdan ko'rib oldilar. 40 million pul sarflagandan keyin bir kun vaqtingizni ayamasdan borib ishni ko'rib olganingiz yaxshi. Ko'p odamlar hozir klientlar 5 ta 6 ta ustani chaqirib hisoblatib orzanini istashyapti-da. Bu joyda orzanini emas, ishi sifatli ustani istani, qidiringni, topingni. Ishini borib ko'ring oldin, keyin uy hisoblatingni. 5 ming 10 mingga qaramani, 10 mingdan farq qilsa ham 300 kvadrat joyda 3 million so'mga aytadi. 3 million so'm yo'q joyga ham kerak, biz havoga ham uchib kerak, biz yo'qotib qo'yishing ham mumkin o'sha 3 million. Lekin mana bu Tunkafon sizlarga bir umr xudo xolasa xizmat qiladi shu narsa inshaalloh. Shuning uchun ishni borib ko'rib erinmasdan ustani sifatligini istani va 5-4 ming qimmat bo'lsa ham o'sha ustada qildiring okalar. Arzon qildirib mana Uchqo'rg'onda bitta ishni buzuq qilib berdi u Tunkafonni. Orzoniga 3 karlardan bittasi Uchqo'rg'ondagi okamiz. Endi videoni ham ko'rishlari mumkin. Orzon ham qildirmagan ekanlar, lekin ishini borib ko'rib olmaganlar ayblar okamizni. Endi bu xonadondan keyingi tushadigan xonadonimiz mana shu okamizni Kiyop qayinlarinikiga tushamiz. U joyda ham ko'cha tomonni Tunkafon qildirgan joyda to'xtatib qo'yishgan ekan. Ish sababi ish yoqmagan, ichkari tomonlarni to'xtatib qo'yishgan. Ichkari tomonni qilmagan, ko'chani o'zini qilganda bitkazgan, okamizga yoqmagan, ustalar ketgan. Biz shu bundan ortiq qilib bera olmaymiz degan va to'xtagan ish. U joyi ham videosini qo'yaman xudo xolasa. Bu joyi okalar 40 million 500 ming so'mga hamma rasxod ichida bitkazib berganmiz. Xizmatlar bo'yicha aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa ishinglarni mana shunaqangi go'zal ko'rinishda qilib bitkazib beramiz. Mana bu naqshlari alkafondan qilib berganmiz, naqsh gullarini. Namgarchiliklarga hamma xudo xolasa anaqalarga chidamli bo'ladi inshaalloh. Kачество bo'yicha ham ancha chiroyli turadi xudo xolasa. Hop, men mashinada o'tirib yozyapman. Mana o'zi zapravkada o'chiribda turibman, to'g'risi. Videoni kamchiliklarga rozi bo'lasizlar. Kommentariyada o'z fikringizni qoldiringlar. Asosiysi ishga baho beringlar. Ovozlarga, intervyularga to'g'risi gap. Uncha e'tibor bermani. Juda o'shqa tomonimiz biz, baribir bloger emasmiz. Bu ko'cha tomonimiz kazirosi. Mana shunaqangi fason qilib berdi. Juda ham o'ziga yarasha chiroyli chiqdi bu ham. Ko'rishingiz mumkin. Va oldi shapkasi 39 metr, uzunligi 70 santimetrli chiqqan joyga mana shu fasonimizni qilib berdi. Latoga ozgina endi yarashmay turibdi. Xudo xolasa qachondir latogini mokriga almashtirganlarda xuddi boshqatdan yana Tunkafon qildirganda bo'ladi okamiz. Yana ham ochiladi ishimiz xudo xolasa. Devorlar oppoq rangga travetin bo'lgandan keyin yana ham ishimiz ochiladi. Xudo xolasa okalar, xizmatlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.